joj orell hayvonlar xo'jaligi haqida g'aroyib qissa sakkizinchi bob bo'lib o'tgan voqealardan keyin bir necha kun o'tgach hayvonlar biroz o'zlariga keldi qonli voqealar dahshati ham unutilganday bo'ldi shundagina ularning eslariga dastlab chiqarilgan qonunning oltinchi moddasi tushib qoldi oltinchi moddada hayvonlar bır bir birlarini o'ldirmasin deb yozilgan edi hayvonlar qatag'on voqealari qonunga to'g'ri kelmasligini anglab turardilar lekin hech bir hayvonning ovoz chiqarib aytishga yuragi dov bermasdi klover qonunning oltinchi moddasini benyamindan o'qib berishni iltimos qildi benyamin siyosiy voqealarga aralashishni xush ko'rmasdi ayniqsa har xil uyushmalardan o'zini tortib yurardi shuning uchun Cloverning iltimosini bajarishdan bosh tortdi Clover Murielni chaqirdi u 6 moddani o'qib berdi hayvonlar bir birlarini sababsiz o'ldirmasinlar deb yozilgandi negadir moddadagi sababsiz degan so'zning mavjudligi hayvonlarning xayolidan ko'tarilgan edi bu so'zning borligini hech eslariga keltirisha olmasdi hayvonlar qonunining yodlashib olgan oltinchi moddasini sababsiz degan so'z bilan to'ldirish kerakligini tushundilar shundagina snobollga hamkorlik qilgan sotqin hayvonlarning o'ldirilishi qonunga zid emasligini anglash osonlashardi bu yil o'tgan yildagiga nisbatan hayvonlar unumli ishladilar shamol tegirmoni devorlarini ikki barobar qalinlikda qaytadan tiklash ularning ishlarini ko'paytirib yuborgan edi ornalari hanuzgacha ovqatga to'ymasdi doim ochnahor ishlardilar yakshanba kuni bo'ladigan yig'inlarda skuiler uzundan uzun qog'ozni oyoqlari bilan ushlaganicha turli xil ovqatlarning ikki yuz foiz uch yuz foiz yoki besh yuz foizga ko'paytirilganini o'qib eshittirar edi hayvonlarning boshlarini aylantirib yuboradigan adog'i ko'rinmaydigan raqamlarni keltirib fikrini isbotlardi hayvonlar bu ro'yxatlarga ishonardilar ishonmaslikka esa ularning asoslari yo'q edi chunki qo'zg'alondan oldingi sharoitlar va yashash tarzi haqida aslo eslolmasdilar har holda u davrlarda oxiri ko'rinmaydigan va boshni g'ovlatib yuboradigan raqamlar bilan ifodalangan ma'lumotlar bo'lmasdi lekin yaxshi boqishardi hamma buyruqlar skuiler va boshqa cho'chqalar orqali beriladigan bo'ldi napoleon bir haftada bir martagina hayvonlarga ko'rinardi endi itlar guruhining o'zi bilangina yurmasdi qator boshida boshini g'oz ko'tarib harbiylarcha qadam tashlab borayotgan xo'roz ham bo'lardi napoleon so'zlashidan oldin xo'roz kukoriku deb tovushining boricha qichqirardi napoleon fermadagi uyida boshqa cho'chqalardan alohida yashardi o'ziga xizmat qiladigan ikki it bilan birga mehmonxona shkafida turuvchi qimmatbaho va chiroyli idishlarda u ovqatlanadigan servisning nomi otlar musobaqasi deb nomlanardi ovqatlanardi yil davomida hayvonlar fermasi hovlisida uch marotaba katta yig'in o'tkazilib osmonga qarab o'q uzilardi birinchi tantana napoleonning tug'ilgan kunida ikkinchisi esa qo'zg'alon g'alabasi munosabati bilan o'tkazilardi uchinchisida esa molxona jangi g'alabasi nishonlanib bayram qilinardi napoleonga bizning rahbarimiz va yo'lboshchimiz o'rtoq napoleon deb murojaat qilinadigan bo'ldi kunlar o'tgan sari cho'chqalar napoleonning hayvonlar otasi insoniyatga dahshat soluvchi qo'yxona himoyachisi gudoklar do'sti kabi sifatlarni kashf etardilar ayniqsa napoleonning donoligi yuragining janobligi hamma hayvonlarga boshqa fermalarda qullik va jaholat ostida yashovchi baxtsiz hayvonlarga bo'lgan chuqur muhabbati haqida skuyler ko'z yoshlarini oqizib mehri jo'shib so'zlardi erishilayotgan muvaffaqiyatlar va bugungi ozod hamda baxtli hayot uchun napoleonga minnatdorchilik bildirib uni sharaflash odat tusiga kirib borar edi tovuqlar o'rtoq napoleon rahbarligida olti kunda beshta tuxum tug'dim deb g'urur bilan gapirardilar yoki sigirlarning hovuzidan suv ichib o'rtoq napoleonga katta rahmat suv juda shirin va rohat baxshida etadigan muzdek ekan mazza qildik deb aytishganini eshitish mumkin edi fermadagi hayvonlarning napoleonga bo'lgan umumiy munosabati shoir minimusning o'rtoq napoleon nomli she'rida quyidagicha ifodalandi yetimlar otasiyu baxtimiz quyoshsiz to'kin sochin fermaning ishonchli posbonisiz sizga tik qarab bo'lmas nigohingiz kuydirar hayvon fermasining qudratli sarbonisiz o'rtoq napoleon hayvonlarga borliqni o'zingiz berguvchisiz rizqi ro'zin har kuni ulashguvchi o'zingiz taglariga hattoki somonni solguvchisiz hayvonlar tinchligini qo'riqlovchi o'zingiz o'rtoq napoleon fermamizda yashovchi har bir cho'chqa bolasi g'oyangizni diliga qo'yib sodiq o'sadi farzandlar orasida aslo bo'lmas olasi go'daklarning dastlabki chiyillashi bo'ladi o'rtoq napoleon napoleon she'rni o'qib juda xursand bo'ldi molxonaning devoriga yozilgan qonun moddalarining ro'parasiga she'rni chiroyli qilib yozdirdi she'rning tepasiga esa napoleonning skuiler tomonidan oq bo'yoq bilan ishlangan portreti qoqildi napoleonning advokati wimper orqali fredrik va pilkington bilan bo'lgan munosabati hanuzgacha noaniq edi fermadagi yog'ochlar hali ham sotilmagan fredrik ham pilkington ham tezroq sotib olish uchun harakat qilishardi fredrik va uning xizmatkorlarining hayvon fermasiga hujum qilish va shamol tegirmonini buzib yuborish uchun tayyorgarlik ko'rayotganlari haqida xabarlar bor edi napoleon fredrikning hayvon fermasiga g'ayrligi bor shu sababli ham shamol tegirmonini vayron qilmoqchi deb o'ylardi snowbolning esa pinchfild fermasida ekanligini bilishardi yozning o'rtalarida 3 tovuq vahshiyoni o'ldirildi ular snowboll bilan yashirincha aloqa bog'lab uning topshirig'iga binoan napoleonni o'ldirmoqchi bo'lganliklariga ihror bo'lishgan edi hayvonlar orasida shunga o'xshash vahimali gaplar yurardi napoleon hayotining xavfsizligini ta'minlash maqsadida ehtiyot choralari ko'rildi tunda napoleon uxlagan paytlarda 4 it uyning 4 tomonidan turib qo'riqlay boshladi yosh pinkay nomli cho'chqaga bakovullik vazifasi yuklatildi napoleonning piltington bilan yog'ochlarni sotishga kelishganligi ma'lum bo'ldi piltingtoning ham napoleon singari foksfud fermasi bilan aloqasi yaxshi edi i napoleon bilan boshqa mahsulotlarni ham ayirboshlash rejasini tuzayotgan edi advokat winter ular orasida vositachilik qilayotgan bo'lishiga qaramasdan o'zlarining oralarida bir biriga nisbatan xayrixohligi ham bor edi lekin pilkington hayvon bo'lmaganligi sababli napoleon unga to'liq ishona olmasdi fredrikdan esa qo'rqardi ayniqsa shamol tegirmoni qurilishi tugallanay deb qolganida fredrikning yashirin hujumga tayyorlanayotganligi haqidagi xabarlarning ko'payib qolganligi uni cho'chitardi fredrik hayvon fermasiga hujum qilish maqsadida yigirmata harbiylarni tayyorlayotganligi hamda fermaning vasiqasini qo'lga kiritish uchun shahar boshliqlari va politseylarni sotib olganligi ma'lum edi fredrikning hayvonlarga nisbatan qilayotgan rahmsizliklari haqidagi dahshatga to'lib toshgan hikoyalari pinchfild orqali yetib kelayotgan edi qarib qolgan otni urib o'ldirgani sigirlarni och qoldirgani itni pechkaga solib yoqib yuborgani kechqurunlari xo'rozlarni urishtirayotgani va xo'rozlarning panjalari orasiga metaldan qilingan o'tkir tig'ni bog'lagani kabilarni eshitganlarida hayvonlarning qonlari qaynab ketardi ayniqsa xo'roz urushtirilganida g'olib chiqqanining o'z mag'lubini o'ldirishi ularning nafratini oshirardi hayvonlar fredrik fermasiga hujum qilib insonlarni quvib yuborib hayvonlarni ozod qilish uchun cho'chqalardan ruxsat so'rashardi skuler tezoblik qilishdan o'zlarining tiyishlarini maslahat berib o'zlaricha harakat qilmasliklarini qayta qayta ta'kidlardi napoleonning harbiy tajribasiga suyanishga da'vat qilardi fredrikka nisbatan hayvonlarning nafrati kundan kunga ortib borardi yakshanba kunlarining birida napoleon ferma hovlisidagi yog'ochlarni fredrikka sotish hatto xayoliga ge ham kelmaganligini aytdi shu paytgacha napoleonning keng fe'lligiga hayvonlar tan berishayotgan edi endi esa o'z dushmani bo'lgan fredrik bilan ham yaxshi munosabatda bo'lishiga qoyil qolardilar boshqa fermalardagi hayvonlarning qo'zg'olon ko'tarishlariga tayyorlash maqsadida kaptarlar safarbar qilindi ularning Foxford fermasiga qo'nishlari man etildi hayvonlarning insonlarga o'lim degan shiori fredrikka o'lim tarzida o'zgartirildi yozning oxirgi kunlariga borib Snowball tomonidan yetkazilayotgan zararlardan yana biri fosh etildi ekilgan bug'doylar yovvoyi o'tlar orasida qolgan edi snoboll tunda kelib bug'doy urug'ini yovvoyi o'tlar urug'i bilan aralashtirib qo'ygani kashf etildi bu fitnaga aralashgan g'ozlardan biri aybiga iqror bo'lib skuiler oldida zaharli mevani og'ziga solib o'z uz o'zini o'ldirdi hayvonlar snowbollning birinchi darajali qahramon hayvon ordenini olmaganligini hozir bilishadida dedi skuiler bu faqat snowbollning o'zi tomonidan tarqatilgan mish mish safsata edi afsuski ko'p hayvonlar bu yolg'onga ishonib qolishdi aslida snowboll jangda qo'rqoqlik qilgan edi xuddi shu sababli ham u qoralangan o'rtoqlar u hech qanday orden porden olgani yo'q edi hayvonlar skuillerning so'zlarini sarosima bilan tinglardilar squiler snobellni eslab xato qilmaganligini sezdi ichki mag'rurlik bilan boshini yanada baland ko'tarib siz uning jangdagi haqiqiy holatidan bexabarsiz shuning uchun ham yanglishasiz va uni qahramon deb o'ylaysiz dedi kuz kirib qolgan edi hosil yig'im terimi hayvonlarning tinkasini quritib borardi ish qaynagandan qaynardi shamol tegirmonining qurilishi asosan tugatildi lekin uni ishga tushirish uchun ayrim kerakli asboblarni sotib olish kerak edi bimper bu, bu masalada muzokara olib borardi hayvonlar shamol tegirmonining qurilishida tajribasizlik qilib ibtidoiy qurilish asboblaridan foydalangan edilar snowboll fitnalari tufayli ro'y bergan ko'ngilsizliklarga qaramay ish mo'ljallangan muddatda tugadi hayvonlar holdan toygan edilar lekin og'ir mashaqqatlar va qiyinchiliklar evaziga erishgan mehnat mahsulini ko'rib quvonardilar ko'ngillari tog'day ko'tarilib ketgan hayvonlar o'zlari yaratgan ulkan asarlari atrofida qo'shiq aytib aylanishardi shamol tegirmoni ko'zlariga juda chiroyli ko'rinardi devorlari ham oldingisiga qaraganda ikki baravar qalin edi uni osongina vayron qilib bo'lmasdi endi uni buzish uchun portlatuvchi moddalar kerak edi hayvonlar shamol tegirmonining gurillab ishlayotganini ko'rganlarida boshlaridan o'tkazgan hamma qiyinchiliklarni unutdilar mashaqqatli mehnat va ishdan ko'ngilni sovitadigan voqealar ustidan g'olib chiqqanlarini his etib turardilar yuraklari entika boshladi hayotlarida katta o'zgarish ro'y berganligini tushunib yetishdi hayvonlar shamol tegirmoni atrofida aylanib irg'iy boshladilar qo'shiqlar aytib raqsga tushdilar napoleon itlar qurshovida xo'roz boshchiligida bitkazilgan shamol tegirmonini ko'rish uchun keldi hayvonlarning erishgan muvaffaqiyatlari bilan shaxsan tabrikladi hamda shamol tegirmonini napoleon tegirmoni nomi bilan yuritishni e'lon qildi oradan 2 kun o'tgach hayvonlar molxona binosiga maxsus yig'ilish uchun chaqirildi ferma hovlisidagi yog'ochlarni fredrik sotib olganligini napoleon e'lon qilganidi hayvonlar hayron bo'lib qoldilar ertaga fredrik yuborgan aravalar ularni olib ketishini ma'lum qildi napoleonning piltington bilan do'stligi majburiy do'stlik edi aslida fredrik bilan yashirin kelishuvlari bor edi bu kelishuv foksfud bilan bo'lgan munosabatni sindirgan edi piltington haqida bir biridan tashvishli axborotlar olib kelayotgan kaptarlarga pinchfild fermasini tark etish buyrug'i berildi fredrikka o'lim shiori piltingtonga o'lim deb o'zgartirildi napoleon fredrik tomonidan hujum uyushtirilayotgani va hayvonlarga nisbatan qilinayotgan vahshiyliklar haqidagi xabarlarning asossiz ekanligiga bayonot berdi ularning Snowball tomonidan tarqatilgan bo'lmag'ur ovozlar ekanligini aytdi Snowballning Finchfield fermasida yashirilganligi haqidagi xabarlarni tarqatish orqali napoleon ma'lum maqsadni ko'zda tutgandi aslida Snowball Foxwood fermasida boy badavlat yashayotganligini bilardi uning ko'p yillar davomida piltingtonda pensioner bo'lganligi napoleonga ma'lum bo'lsa-da, buni bilmaslikka olardi chunki fermaning xavfsizligi uchun shunday qilish zarurligini bilardi cho'chqalar napoleonning uddiburonligidan xursand bo'lardilar napoleonning kilington bilan do'stligi yog'och bahosini o'n ikki funt sterlingga ko'targan edi rahbarimiz o'rtoq napoleonning ajoyib sifatlaridan biri dedi skuiler uning fredrikka ham ishonmaganligidadir frederik sotib olayotgan yog'ochlar haqini chek bilan to'lamoqchi bo'ldi yog'ochlar uchun besh funt pul birligidagi to'lovni talab qildi frederik bu pulni oldindan to'lagan va pul shamol tegirmoni uchun kerak bo'ladigan mexanizmlarni sotib olishga yetadigan miqdorda edi yog'ochlar aravalarga yuklanib tezlik bilan olib ketildi frederik bergan pulni yana bir bor tekshirib ko'rish uchun hayvonlar molxonaga yig'ildilar orden va medallari bilan ko'ksini to'ldirib olgan napoleon jilmayib ferma uyining oshxonasidagi chinni idishga solingan pul yoniga somon ustiga cho'kdi hayvonlar oyoqlarining uchida yurishib pulga yaqinlashdilar va qiziqish bilan unga tikildilar bokser burnini yaqinlashtirib pulni hidladi uning nafasidan chinni idishdagi solingan pullar qimirlab ketdi oradan 3 kun o'tgandan keyin hayvonlarni dahshatga soluvchi bir xabar tarqaldi advokat wimper velosiped bilan g'izillaganicha fermaga ge kirib ketdi shoshilganidan velosipedni yerga tashlab yuborib shitob bilan napoleon turgan uyga kirib ketdi uning yuzlaridan qoni qochgan edi bir zum o'tmasdan napoleonning bo'kirgan tovushi eshitildi wimper olib kelgan shum xabar hayvonlar orasida yashinday tarqaldi pul haqiqiy emas soxta ekan fredrik yog'ochlarni tekinga olib ketgan edi napoleon hamma hayvonlarni tezlik bilan yig'di fredrikni o'lim jazosiga hukm qilganligini bu kirib e'lon qildi uning tiriklayin qo'lga olinib qaynab turgan suvga tashlanishini aytdi napoleon hammani hushyor bo'lishga chaqirdi bundan yomonroq harakatlarga ham tayyor turishlarini buyurdi bu voqea fredrik va uning ishchilari tomonidan har daqiqada boshlanib qolishi mumkin bo'lgan hujumdan darak berardi fermaning odamlar kirishi mumkin bo'lgan hamma joylariga qorovullar qo'yildi napoleon piltington bilan yaxshi munosabatlar o'rnatish maqsadida maktub yozib kaptarlardan to'rttasini Foxwoodga uchirdi ertasi kuni esa sahar payti hayvon fermasiga hujum qilinganligi haqida xabar keldi hayvonlar ovqatlanayotgan edilar qo'yilgan qorovullar fredrik boshliq odamlarning allaqachon panjarali temir darvozani ochib kirganliklari haqida xabar berdilar hayvonlar dadillik bilan qarshi hujumga otlandilar lekin bu safar molxona jangidagi kabi g'alaba osonlik bilan kelmadi odamlar soni 15 ta bo'lib ularning oltitasining miltiqlari bor edi buning ustiga juda ham yaqin kelib qolishgan ularni ellik metrcha masofa ajratib turar edi hayvonlar dahshatli o'qlarning tinimsiz chiyillashlariga bardosh bera olmay qoldilar napoleon bilan bokser zo'r berib hayvonlarni bir joyga yig'ishga harakat qilishardi lekin buning iloji yo'q edi hayvonlar orqaga chekindilar ulardan bir nechtasi yaralangan edi napoleon boshliq hayvonlar ferma binolari ichiga kirib yashirindilar ferma binolarining teshiklaridan odamlarni uzluksiz kuzatib turardilar butun ferma hovlisi shamol tegirmoni hayvonlarning ashaddiy dushmanlari qo'liga o'tgan edi aqlli va dono hisoblangan napoleon ham nima qilishini bilmay qoldi u dumini dikkaytirib tovush chiqarmay u yoqdan bu yoqqa borib kela boshladi foksfod tomonga g'azab bilan tikildi agar pilsington va uning odamlari yordamga qo'l cho'zsa ahvol o'nglanishidan umid qilsa bo'lardi lekin to'rt kaptar olib kelgan xat ko'ngildagiday emasdi unda shunday so'zlar yozilgan edi siz shunga loyiqsiz sizga bu ham kamlik qiladi fredrik va uning odamlari shamol tegirmoni yoniga to'planishdi ularni kuzatib turgan hayvonlarning yuraklari orqaga ge tortib ketdi odamlardan birining qo'lida misrang lom ikkinchisining qo'lida esa kuvalda bor edi ular shamol tegirmonining poy devorini buza boshlashdi hayvonlar umidsizlikka tushishdi napoleon esankirab qolgan hayvonlarga qarata dadil bo'ling o'rtoqlar dedi shamol tegirmonini buzishga ularning kuchi yetmaydi axir devorlarini juda mustahkam qilib qurganmiz haftalab uringanlarida ham qo'llaridan hech narsa kelmaydi benyamin esa odamlar harakatiga qovoqlarini solib jiddiy tikilib turardi ikki odam qo'llaridagi misrang va kuvalda bilan shamol tegirmonining poydevori tagidan ochilgan teshikni kengaytirishdi benyamin sekingina tumshug'ini ko'tarib boshini likillatdi so'ngra o'ta xotirjamlik bilan nima qilayotganliklarini ko'rmayapsizmi dedi odamlar birpasda ochilgan teshik ichiga portlatuvchi modda o'rnatishdi hayvonlar nafaslarini ichiga yutib dahshat ichida kuzatardilar binolar ichidan chiqib shamol tegirmonini saqlab qolishning esa hech iloji yo'q edi odamlar portlatuvchi modda qo'yilgan teshikdan yugurganlaricha uzoqlasha boshlashdi sal o'tmay quloqlarni qomatga keltiruvchi gumburlagan tovush butun fermani larzaga soldi kaptarlar osmonga ko'tarildi napoleondan boshqa hamma hayvonlar dahshatdan yuraklarini hovuchlab o'zlarini yerga otdilar boshlarini ko'targanlarida esa bahaybat qora bulut shamol tegirmonining ustini qoplab turardi esayotgan shabada qora bulutni surib yubordi hayvonlar ne ko'z bilan ko'rsinlarki shamol tegirmoni o'z o'rnida yo'q edi hayvonlar g'azablaridan titrardilar g'azab qasos o'tiga aylana boshladi qo'llarida vaxshiylik uyg'ondi kuchlariga kuch quvvatlariga quvvat qo'shildi sarosima ichidagi qo'rqoqlik va umidsizlik orqaga chekindi odamlarning bu yovuz harakati ularning jonidan o'tib ketgan edi odamlarga bo'lgan nafrat qassos tuyg'usini alangalatib yubordi ular hech qanday buyruqni kutib o'tirmasdan odamlar ustiga tik bosib bora boshladilar boshlari ustida do'lday yog'ilayotgan o'qlarga ham qaramasdan oldinga intilardilar qattiq va ayovsiz jang boshlandi insonlar hayvonlarni tinmay o'qqa tutardilar hayvonlar yaqinlashganda esa tayoqlari bilan urishar va og'ir etiklari bilan tepishardi bir sigir uch qo'y ikki g'oz jang maydonida halok bo'lishdi deyarli hamma hayvonlar yaralangan edilar hatto hayvonlar orqasida turib buyruq berib turgan napoleonning dumini ham o'q yalab o'tgan edi odamlar ham jiddiy talofot ko'rishdi bokser tuyoqlarining zarbidan uch kishining bosh suyaklari maydalangan edi sigirning shoxlari bir kishining qorniga kirib ketgandi jesi va blubelning o'tkir tishlari bir odamning shimini parchalab tashladi napoleonni qo'riqlab turgan itlarga to'siqlar orqasidan borib jang maydoniga kirishga buyruq berildi vaxshiylashib ketgan to'qqizta it odamlar ustiga tashlandi odamlar o'zlarini hayvonlar qurshovida ko'rib qo'rqib ketdilar fredrik o'z odamlariga jang maydonini zudlik bilan tashlab ketishga buyruq berdi odamlar hayotlarini saqlab qolish uchun har tomonga qarab qocha boshladilar hayvonlar katta yo'lga tutashib ketgan yaylovning oxiriga qadar ularni taqib qilib bordilar tikanli to'siqlar orasidan qochayotgan odamlarni tuyoqlari bilan tepdilar hayvonlar g'alaba qilgandilar lekin o'zlari ham haddan tashqari holdan toygan edilar hammalarining yaralaridan qon oqardi ferma yerlarini qizil qonlariga bo'yab oqsagan holda orqaga qaytdilar o'tlar ustidagi o'rtoqlarining cho'zilib yotgan murdalarini ko'rishib yuraklari ezilib ketdi ularning ko'zlaridan tinimsiz yosh oqardi yuraklarni o'rttab yuborgan bir zumlik sukunatdan so'ng qaytadan vayron bo'lgan shamol tegirmonining oldida to'xtadilar shamol tegirmonining kuli ko'kka sovurilgan hayvonlarning mehnati zoyi ketgan edi hatto poydevorlarining ham bir qismi buzilgandi kuchli portlash natijasida katta toshlar maydalanib sochilib yotar go'yo shamol tegirmoni bu yerga qurilmaganday hayvonlar ferma binolariga yaqinlashganlarida jangda qatnashmagan buning sababini hech bir hayvon bilmasdi skuiler ularga peshvoz chiqib dumini likillatdi u mamnunlik bilan jilmayardi ferma binosining yaqinida miltiq tovushi eshitildi bokser buning sababini so'radi g'alabamizni nishonlash uchun dedi skuiler qanday g'alabamizni hayratlandi bokser uning tizzalaridan qon oqardi bir oyog'i ostidagi taqa yo'qolib panjalari yirilib ketgan edi shu oyog'iga o'n ikkita o'q tekkan edi qanday g'alaba o'rtoq skuiler qayta so'radi bokser dushmanni o'z yerimizdan hayvon fermamizning muqaddas yeridan haydab yubordik bu g'alaba emasmi o'rtoq bokser lekin ular shamol tegirmonini yo'q qilib yubordilar biz ikki yil davomida shamol tegirmonini mashaqqat bilan tiklagan edik o'rtoq bokser shamol tegirmonini yana qaytadan quramiz agar kerak bo'lsa oltita shamol tegirmonini bunyod qilamiz o'rtoq bugun biz qo'lga kiritgan g'alabaga to'g'ri baho berolmayapsiz biz mana shu tuyoqlarimiz bilan bosib turgan yerimizni dushman bosib olgan edi o'rtoq napoleon rahbarligida biz o'z yerimizni qaytarib oldik ha biz oltin egallab olgan mulkimizni qaytarib oldik dedi bokser bu bizning g'alabamiz dedi skuler hayvonlar oqsaganlaricha ferma binolari yoniga yetib keldilar bokserning oyoqlarining go'shti ichidagi qolib ketgan o'qlar azob berardi shamol tegirmonini qayta tiklash oson emasligi ko'rinib turardi bokser o'zicha qurilishni boshlash uchun allaqachon tayyorgarlik ko'rardi bu tayyorgarlik azob alam va oldinda qaytadan kutib turgan mashaqqatli mehnat qiyinchiliklarini his etish bilan qorishib ketgan edi uning yoshi ham bir joyga borib qolgandi bokser o'n bir yoshga kirganini bo'rtib chiqqan muskullaridan quvvati ketganligini fahmlab qoldi ferma ustida baland ko'tarilgan yashil bayroqning yengil shabadada to'lqinlanib o'ynashi yetti marta otilib havoni larzaga keltirgan o'q ovozlari hayvonlarga qaytadan kuch quvvat ato etardi hayvonlarning tomirlariga qon yugurdi ular o'zlariga qaytadan jon kirganligini sezishdi ayniqsa napoleon jangda ko'rsatilgan jasoratlarni sharaflab ma'ruza qilganida buyuk g'alabani qo'lga kiritganliklaridan faxrlandilar urush maydonida jon bergan hayvonlar tantanali ravishda dafn qilindi tobutlar qo'yilgan aravani bokser va Clover tortib borishdi o'rtoqlarini qabristonga olib ketayotgan hayvonlar oldida napoleon borardi hayvonlar 2 kun motam tutishdi marsiyalar yaratishib nutqlar so'zlashdi shahidlarni eslab sharaflab osmonga o'q uzishdi tirik qolgan hayvonlarga ko'rsatgan jasoratlari uchun bittadan olma ulashildi qushlarga ikki aksiyadan makka makkajo'xori itlarga uchtadan pechenye berishdi bo'lib o'tgan jangni shamol tegirmoni jangi deb atashga qaror qilishdi yashil bayroq deb atalgan orden ta'sis etilib uning birinchi nomzodi napoleon bo'ldi urush munosabati bilan napoleonga yana bir qancha orden va medallar berildi bir necha kundan so'ng bayram kayfiyati so'ndi soxta pullar haqidagi bahslar unutildi hayvonlar cho'chqalar yashaydigan ferma uyi ostidagi ombordan viski yashigini topib oldilar bu yashikni oldin omborda ko'rmagandilar o'sha tunda hayvon fermasidagi cho'chqalar yashayotgan uydan shovqin baqir chaqirlar baland ovozlar mast alast aytilgan qo'shiqlar eshitildi angliya hayvonlari gimni so'zlariga boshqa ashulalarning so'zlari aralashtirilib aytilayotgan qo'shiqlarni eshitib hayvonlar ajablandilar taxminan soat yigirma biru o'ttizlarda mister jonsning eski shlyapasini kiyib olgan napoleon binoning orqa eshigidan chiqib hovli atrofida yugurib yana ichkariga kirib ketganligini ko'rishdi ertasiga ertalab fermani jimjitlik qoplab oldi cho'chqalardan birontasi ham ko'rinmasdi soat to'qqizlar atrofida nihoyatda tashvishlangan skuyler sekingina yurib ferma hovlisiga chiqdi uning ko'z ostlari osilib qolgan dumining uchi yer ustida sudralardi hayvonlarni yig'ib napoleon o'lim to'shagida yotganligini aytdi g'am va iztirobga to'lgan tovushlar eshitildi bu xabardan hamma qayg'uga tushgan edi napoleon yotgan uyning eshiklariga harbiy qorovullar qo'yildi hayvonlar oyoq uchida yurardilar ko'zlarida yosh bilan shivirlashib gaplashishardi agar rahbarlariga bir nima bo'lib qoladigan bo'lsa ahvollari yomon bo'lishidan qayg'urishardi napoleonning ovqatiga snobollning zahar solganligi haqida ovozalar tarqaldi soat o'n birlar atrofida yer yuzidagi hayotning to'xtab qolishidan oldingi so'ngi harakat kabi napoleonning yangi farmonini skuiler o'qib eshittirdi u quyidagicha edi spirtli ichimliklarni ichish qat'iy man etilsin bu qonunga amal qilmagan hayvonlar o'lim jazosiga tortilsin Kechki borib napoleonning ahvoli biroz yaxshilandi ertasiga esa skuler napoleonning davo topayotganligi haqida xabar berdi kechqurun sog'lig'i to'liq yaxshilanib napoleon ishiga qaytdi va advokat wimperning piva tayyorlashga oid kitobni sotib olish haqidagi maslahatiga amal qilishga qaror qildi xo'r hayvonlarning o'tlashlari uchun ajratilgan mevazordan keyingi kichkinagina yaylovni haydashga buyruq berdi yer charchaganligi tufayli almashlab ekin ekish zaruriyati tug'ilganligi bilan bu harakat asoslandi haqiqiy maqsad esa keyinroq hayvonlarga ma'lum bo'ldi bir kuni hech bir hayvon tushuna olmaydigan voqea ro'y berdi soat millari tungi o'n ikkiga yaqinlashgan paytda taqillagan baland tovush eshitildi hayvonlar uxlab yotgan joylaridan otilib tashqariga chiqishdi tun sutdek oydin edi hayvonlar yotadigan bino eshigining to'g'risida yetti modda yozilgan devor ostida ikkiga bo'linib ketgan narvon yotardi hushidan ketib qolgan skuyler esa shoti yonida chalqanchasiga ag'darilib yotardi uning yaqinida esa osma fonar va bo'yoq chotkasi solingan paqircha ag'darilgan ichidagi oq ok bo'yoq yerga to'kilib ketgandi itlar darhol skuyler atrofini zanjirday o'rab olishdi skuyler hushiga kelgach uni fermadagi uyga olib borib qo'yishdi tumshug'ini ma'nodor qimirlatib o'zini bilimdon sanab bo'lgan voqeani tushunayotgandek ko'rsatayotgan aslida esa hech narsaga fahmi yetmagan benyamindan boshqa hech bir hayvon buning sirini anglay olmadi bir necha kun o'tgandan so'ng muriel dastlab qabul qilingan yetti qoidani so'ngra o'zgartirilib oltitaga keltirilgan qonun moddalarini o'qib ko'rib ularning biri yana o'zgartirilganligiga e'tibor berdi spirtli ichimliklar ichish man etilsin degan beshinchi moddaga unutib qoldirilgan so'z qo'shib yozilgan edi ya'ni spirtli ichimliklarni ortiqcha ichish man etilsin to'qqizinchi bob bokserning yorilib ketgan tuyoqlarini davolash uchun ko'p vaqt kerak bo'ldi g'alaba tantanalaridan keyin shamol tegirmoni qurilishi yana qaytadan boshlangan edi bokser esa bir kun ham qolmasdi davolanishdan bosh tortardi og'riqni bilintirmaslikka harakat qilardi kechqurunlari tuyoqlari zirqirab azob berardi klover o't o'lanlardan o'zi tayyorlagan malhamlarni quyib ro'molcha bilan tuyoqlari ostiga bog'lab qo'yardi hayvonlarning kofsh qaytarish yo'li bilan tayyorlagan dorilari ko'pam yordam bermayotgandi benyamin bokserning ishga chiqmasdan oyoqlarini davolash kerakligini tinmay uqtirardi klover esa umr hayvonga bir, bir marta beriladi u abadiy emas deb qayg'urardi lekin bokser bu gaplarning birortasiga ham quloq solmasdi nafaqaga chiqqunga qadar shamol tegirmonining hech bo'lmaganda yarim qurilishini tugatish haqidagi fikri uni holi joniga qo'ymasdi hayvon fermasining qonunlariga asosan cho'chqalar o'n ikki yoshda otlar ham o'n ikki yoshdan mollar o'n to'rt yoshdan itlar to'qqiz yoshdan qo'ylar yetti yoshdan tovuqlar va g'ozlar besh yoshdan nafaqaga chiqishardi nafaqa yoshlari <muchos> nihoyatda g'amxo'rlik bilan belgilangandi lekin hech bir hayvon bunga amal qilmasdi mevazor ortidagi kichkinagina yaylov haydalib arpa ekilganidan keyin bu masala qayta qayta muhokama qilindi yaylovning bir burchagiga to'siqlar qo'yildi bu yerda nafaqaga chiqishgan hayvonlar o'tlashi kerak edi otlarga belgilangan nafaqa besh funt jo'xori va qish oylarida esa o'n besh funt pichan miqdorida belgilangan edi bayramlar munosabati bilan bittadan olma va sabzi ulashilardi bokserning keyingi yili yoz oyida bo'ladigan tug'ilgan kunining o'n ikki yilligini nishonlash va nafaqaga kuzatish marosimi qiyinchilik kunlariga to'g'ri keldi hayvonlar hayoti juda og'ir edi bu yil qish ham xuddi o'tgan yildagidek qattiq keldi yem xashak yetishmasdi cho'chqa va itlardan boshqa hayvonlarga berilayotgan ulushlar kamaytirildi berilayotgan tegishlaridagi me'yoriy tenglik hayvonizm asoslariga yot ekanligini skuiler tushuntirib berdi hayvonlarning yashash sharoitlari qanday bo'lishidan qat'iy nazar yetishmovchiliklar yo'qligini asoslash qiyin emas edi hozircha har bir hayvonning o'ziga mos keladigan ulushni olishlariga qaror qilindi squiler har doim kamaytirish haqida emas moslash haqida gapirardi hamisha beriladigan oziq ovqatning jons davridagiga nisbatan mo'lroq ekanligini ta'kidlardi o'tkir va keskir ovoz bilan statistik ma'lumotlarni o'qib suli pichan lovlagi kabi mahsulotlarning ko'paytirilganligini ish soatining qisqartirilganligini ichimlik suvlari sifatining oshganligini o'rtacha umrning uzaygani ko'p bolali hayvonlarning ortib borayotganligi yosh bolalar o'rtasida o'limning kamaygani hatto hayvonlar yotadigan supalardagi somonning ko'paytirilganligi burgalardan azob chekishning kamayganligini hayvonlarga isbotlardi hayvonlar uning so'zlariga ishonishardi chunki jons va uning davridagi hayot ularning hayollaridan tobora ko'tarilib borayotgandi ammo hozirgi yashab turgan turmushlarining ham to'kin sochin emasligini bilardilar och nahorlik kechalari uyqularini qochirib yuborardi lekin shubhasiz o'tgan kunlar yomon edi bunga to'laligicha ishongan hayvonlar bugungi kunlaridan o'zlarida yo'q xursand bo'lardilar avvallari ular insonlarga qul bo'lishgan hozir esa ular ozod skuylerning tushuntirishicha oldingi va hozirgi hayot orasidagi farq yer bilan osmoncha fermada qo'shimcha ovqatlanuvchilar ko'payib qolgan edi kuzda to'rt ayol cho'chqalar ko'payishdi bir paytda bolalashdi o'ttiz bir yosh cho'chqani hayvon jamiyati boqishi kerak edi qora va tezak rangdagi hol hol po'stinli yosh cho'chqalarning otasi napoleon ekanligini bilish uncha qiyin emasdi napoleon hayvon fermasidagi yolg'iz to'ng'iz edi fermaning bog'ida maktab qurilishini boshlab yuborishdi qurilish uchun g'isht va yog'ochlar sotib olindi maktab binosi bitgunga qadar yosh cho'chqalarni ferma uyining oshxonasida napoleonning o'zi o'qitdi ular bo'sh vaqtlarida bog'ni aylanishardi boshqa hayvon bolalari bilan o'ynashlari taqiqlangan edi boshqa hayvonlar cho'chqalarni alohida izzat hurmat qilishardi agar ular bilan duch kelib qolinadigan bo'lsa albatta cho'chqalarga yo'l bo'shatiladi bu hayvonlar orasida odatga aylanib borardi yakshanba kunlari hamma cho'chqalar dumlariga yashil lenta taqishardi bu ham odatiy holga aylanib qolgandi hayvon fermasida erishilgan yutuqlar talaygina bo'lsada hanuzgacha puldan qiynalishardi maktab qurilishi uchun g'isht qum ohak sotib olishdi shamol tegirmonining asbob uskunalarini sotib olish uchun ham yana pul jamg'arish kerak edi shuningdek lampa moyi otlarga shamlar napoleonning oshxonadagi stoli ustiga shakar boshqa cho'chqalar semiz bo'lganliklari sababli shakar yeyishlariga ruxsat berilmasdi miq ip ko'mir har xil simlar temir va pechenye kabilarni ham sotib olish kerak edi pichan va kartoshkalarni bir qismi sotib yuborilgandi tuxum sotish shartnomasi haftasiga olti yuz donaga ko'paytirilgan edi shu sababli ham tovuqlar kamayib borardi bu yil tovuq boshiga bittadan jo'ja to'g'ri keldi hayvon boshiga beriladigan ulushlar dekabr oyiga kelib keskin kamaytirildi lampa moyini tejash uchun hayvonlar yashayotgan binodagi osma fonarlarni yoqish taqiqlandi cho'chqalar kundan kunga to'lishib borishardi tashqi ko'rinishlaridan kamchiliksiz yashayotganga o'xshashardi fevralning so'nggi kunlaridan birida choshgohdan keyin shirin bir hid taraldi hayvonlar yaqin orada bunday havoda nafas olishmagan edi bu yoqimli hid jons davrida ishga solingan kichkinagina pivoxonadan kelardi bir hayvon bu pishirilayotgan arpaning hidi ekanligini aytdi hayvonlar buni ma'qulladilar va entikishib ochko'zlik bilan havoni ichlariga tortishdi jons davridagidek hayvon fermasida ham birinchi marotaba kechki ovqat uchun arpa bo'tqasi tayyorlayotganligidan xursand edilar lekin bo'tqadan darak bo'lmasdi kelgusi yakshanba kuni esa arpalarning cho'chqalar uchun berilishi e'lon qilindi mevazor orqasidagi yaylov buzilib allaqachon arpa ekilgan edi ulush sifatida har bir cho'chqaning boshiga 1 pounddan pivo berilayotgan va napoleonning o'zi esa ot poygasi servizida nol butun o'ndan besh galing pivo ichayotganligi haqida xabarlar tarqaldi hayvonlar bo'lsa oyning o'n beshi qorong'u bo'lsa o'n beshi yorug' deb umid qilishardi qiyinchiliklar ko'p bo'lishiga qaramasdan o'tgan kunlarga qo'zg'olondan oldingi davrlarga qaraganda yaxshi kunlar kelganligidan xursand edilar tez tez turli xil marosimlar o'tkazishib qo'shiqlar aytishardi napoleon har haftada bir marta nishonlanishi kerak bo'lgan narsani o'ylab topardi va bayram qilishga buyruq berardi hayvonlar ishlarini tashlab bo'lsa ham harbiy namoyishlarda ferma atrofida aylanishlari odatiy tusga kirib borayotgandi o'tkaziladigan namoyishlarda hamisha cho'chqalar oldingi safda bo'lishardi ulardan keyin otlar so'ngra qo'ylar bularning ketidan parrandalar joy olardi namoyishni ikki tarafdan itlar qo'riqlardi hamma hayvonlarning oldida napoleonning qora babaq xo'rozi qaddini tik tutib borardi bokser bilan klover esa tuyoq va shoh rasmi tushirilgan yashasin o'rtoq napoleon shiori yozilgan yashil plakatni ko'tarib namoyishlardan o'tishardi bunday bayramlarda napoleon sharafiga she'rlar o'qishardi skuiler esa mahsulotlar ishlab chiqarish ko'payayotganligi haqida ma'ruzalar o'qirdi ba'zan osmonga o'q otishib salut berishardi qo'ylar napoleon tomonidan o'ylab topilayotgan bayramlarni qilib kutishardi va namoyishlarda sidqidildan qatnashshardi ba'zan cho'chqa va itlar namoyishlarga kechikib kelishardi boshqa hayvonlar ularni kutib turishga majbur bo'lardilar ayrim paytlarda ba'zi hayvonlar vaqt yo'qotganlari yoki sovqotib qolganliklari haqida shikoyatomuz gapirishsa qo'ylarning to'rt oyoqlilar do'st ikki oyoqlilar dushman degan marashlaridan so'ng jim qolishardi umuman tantanalar nihoyatda yuqori kayfiyatda o'tkazilardi bunday paytlarda hayvonlar o'zlarini hayvon fermasining xo'jayinlari deb his etishar va bundan hayvon jamiyati g'oyalarining to'g'ri ekanligiga ishonchlari ortardi bayram va bayramlarda o'tkaziladigan namoyishlar ularning ko'ngillariga taskin berib hayvon fermasida yashayotganliklaridan qalblari g'ururga to'lardi kuylanayotgan qo'shiqlar o'ylab topilgan bayramlarning tantanalari skulerning statistik raqamlar keltirilgan otashin nutqlari miltiqlarning otilishi xo'rozlarning qichqirishi bayroqlarning hilpirashlari ozgina muddatga bo'lsa ham qorinlarining ochligini unuttirardi aprel oyida hayvon fermasi respublika deb e'lon qilindi yangi tashkil qilingan respublikaning prezidentligiga faqat bir nomzod napoleon bir ovozdan saylandi shu kuni snobolning jons bilan hamkorlik qilganligi haqidagi yana yangi hujjatlar topilganligi e'lon qilindi topilgan hujjatlarga asosan snowbellning molxona jangida jons bilan hamkorlik qilganligi tasdiqlangan edi yana bir bor odamlar armiyasining rahbari bo'lganligi va yashasin insoniyat deb jangga kirganligi hujjatlarda o'z ifodasini topgan edi napoleon tishlarini snoblning orqasiga botirganligini ne, bir necha hayvonlar qayta qayta eslashdi yoz oyining so, o'rtalarida qo'zg'olondan keyin ko'rinmay ketgan muso birdan yana paydo bo'lib qoldi u hech o'zgarmagandi biror joyda ishlamasdi shakarqand tog'i haqida oldingiday afsonalar so'zlardi u to'ntakda o'tirib olib qanotlarini qimirlatib qimirlatib soatlar davomida to'xtamasdan gapirardi uning atrofini hayvonlar o'rab olishardi u yerda o'rtoqlar derdi kattakon tumshug'i bilan osmonni ko'rsatib va yuzariga jiddiy tus berib siz ko'rib turgan qora bulutlar ortida u dunyoda hozir tortgan azoblarimizning rohatini ko'ramiz orom yurti deb atalgan joyda shakarqand tog'i bor baland uchgan paytlarida hatto uning o'zi o'sha yurtni ko'rganligi shakarqand tog'iga qanotlari tegay tegay deganini dege, dege, aytardi hayvonlarning ko'plari unga ishonardilar bu yerda och nahor tinimsiz mehnat qilinsayu qayerdadir to'kin sochinlik va farovonlik bo'lsa degan fikrlar hayvonlarning hayolidan o'tardi cho'chqalarning musoga nisbatan munosabatlarini bilish qiyin edi ular shakar qand haqidagi aytilgan fikrlarning uydirma ekanligini aytishardi lekin shunga qaramasdan cho'chqalar musoning hayvon fermasida qolishiga va hech qanday ish qilmasdan biroz pivo ulushi olishiga ruxsat berishdi bokserning tuyoqlari tuzaldi u yanada qattiqroq ishlay boshladi hamma hayvonlar ham mister jons davridagidek qullar kabi ishlashardi hayvon fermasida shamol tegirmoni qurilishdagi kabi bajarilishi kerak bo'lgan ishlar hali ham ko'p edi yosh cho'chqalar ta'lim oladigan maktab binosini qurib tugatish mo'ljallangandi qurilish mart oyida boshlanganiga qaramasdan hanuzgacha chala yotardi qorni to'yib ovqat yemayotgan hayvonlarning mehnat qilishlari borgan sari og'irlashardi bokser hech nolimasdi qarib belidan quvvati ketib borayotganligini ke sezdirmaslikka harakat qilardi xuddi yoshlardek zavq bilan mehnat qilardi faqat uning ko'rinishi biroz o'zgargan edi terisining rangi oqishroq tusga kirgan dumng'azalari esa ichiga kirib ketgan edi hayvonlar bahor kelishi bilan bokserning yana to'lishib ketishini bashorat qilishardi lekin bahor oyi kelganida ham bokser o'zgarmadi ilgaridek tosh konining tepasidagi nishoblikdan katta toshlarni sudrayotganida uning muskullari hozir ham bo'rtib ketardi lekin kuch quvvatidan ham ko'ra irodasiga suyanib ishlayotgani sezilib qolardi har doim men ko'proq va tezroq ishlashim kerak degan fikr uni tinchlantirmasdi lekin tovushi chiqmasdi klover va benyamin sovuqdan ehtiyot bo'lishi kerakligini qayta qayta uqtirishardi lekin bokser har doimgidek e'tibor bermasdi bokserning o'n ikki yillik yubileyi yaqinlashmoqda edi lekin uning o'zi buni xayoliga ham keltirmasdi nafaqaga chiqqunga qadar yanada ko'proq toshlar yig'ib shamol tegirmonining qurilishini tezlatishni o'ylardi yoz kunlarining birida shom payti bokserning holdan toyib yiqilganligi haqidagi xabar keldi o'zi yolg'iz shamol tegirmoni qurilayotgan maydonga katta toshlarni tepalikka sudrab olib chiqish uchun ketgandi tarqalgan xabar haqiqatdan to'g'ri bo'lib chiqdi kaptarlar bokserning yiqilib yotganini va o'rnidan turolmayotganligi haqida xabar bilan kelishdi hayvonlarning yarmi shamol tegirmoni qurilishi tomon chopib ketishdi ne ko'z bilan ko'rsinlarki shu qadar kuchli bo'lgan bokser arava shotisining orasida boshini ko'tara olmay yotardi ko'zlari ochilgan holda qotib qolgandi sovuq ter badanidan suvday oqardi og'zidan qon sizardi klover tizzalari bilan bokserning oldiga cho'kkaladi engashib turib bokser ahvolingiz qalay nima bo'ldi sizga deb so'radi mening hayotim oz qoldi juda ham oz qoldi deb javob berdi bokser u kuchanib zo'rg'a gapirardi shamol tegirmonining qurilishini albatta tugatasizlar deb o'ylayman anchagina tosh to'plandi mening nafaqaga chiqishimga hali bir oy muddat bor men o'sha kunga yetib boraman deb umid qilgandim benyamin ham qarib qoldi cho'chqalar ikkalamizni bir paytda nafaqaga chiqishimizga ruxsat berar deb o'ylayotgan edim u menga hamxona bo'lardi cho'chqalarni yordamga chaqirib bo'lgan voqeani skulerga aytishimiz kerak dedi klover hamma hayvonlar skuiler yashaydigan uyga shoshildilar bokserning yonida unsiz tovushini chiqarmay tikilayotgan klover va dumi bilan pashshalarni qo'rayotgan binyamingina qoldilar 15 besh minutlar chamasi vaqt o'tgandan keyin mehribon va shafqatli hamma uchun g'amxo'r bo'lgan o'rtoq napoleon fermaning eng sodiq ishchilaridan birining shamol tegirmoni qurilishida baxtsiz voqea ro'y berganligi haqidagi so'zlarini mayuslik bilan tinglayotgandi napoleonning sodiq ishchisi hayvonlarga willingdondagi shifoxonaga bokserni davolash uchun yuborish tayyorgarligi allaqachon ko'rilayotganligini xabar qildi lekin o'zlarining eng yaxshi o'rtoqlarini inson qo'liga topshirish hayvonlarga yoqinqiramadi axir molli bilan snowbolldan boshqa hech bir hayvon ularning fermasidan ketmagan edida nahotki ularning kasal o'rtoqlari inson qo'liga tushsa bilib bo'ladimi axir lekin skuyler willingdendagi hayvonlar tabibi bokserni yaxshi davolashini tushuntirdi hayvonlar bokser fermada yotib davolangandan ko'ra tabibning qo'lida sog'ayib ketishiga ishondilar yarim soatlar muddatdagi vaqt o'tgandan keyin bokser hayvonlar yordamida o'rnidan turdi oyoqlarini qiyinchilik bilan zo'rg'a bosardi oqsoqlanib klover va benyamin somon to'shak tayyorlab qo'ygan joyga borib yotdi va ikki kun davomida bir joyda yotib qoldi cho'chqalar hammomdan topilgan pushti dorilarni bokserga berishdi dorilar katta shishaga solingan edi klover ovqatlanib bo'lishi bilanoq bokserning oldiga borardi supasida yotgan bokser bilan hasratlashardi benyamin esa pashshalarini qo'rib indamay o'tirardi bokser o'tgan umridan rozi ekanligini qayta qayta ta'kidlardi agar tuzalib ketsa yana uch yil yashashini bashorat qilardi nafaqaxo'rlarga ajratilgan katta maydonning bir burchagida osoyishta o'tkaziladigan kunlarga umid bog'lardi bu paytda o'qish va o'rganishga o'z ustida ishlashga ko'p vaqt bo'lardi qolgan alifboning yigirma ikki harfini o'zlashtirishga imkoniyati topilishidan xursand edi bo'lib o'tgan voqeadan bir necha kun o'tgandan so'ng kunduzi choshgohlarda usti yopiq ot arava boksirni shifoxonaga olib ketgani keldi fermada benyamindan boshqa hech kim yo'q edi hayvonlar cho'chqalar boshchiligida dalalarni yovvoyi o'tlardan tozalayotgandilar ular tovushining boricha hangrab chopib kelayotgan benyaminni ko'rib hayron bo'ldilar umrlari bino bo'lib benyaminning bu qadar hayajonlanganini ko'rmagan edilar shunchalik tez chopishini ham bilmasdilar tezroq kelinglar ular bokserni olib ketishyapti deya baqirardi benyamin hayvonlar cho'chqalardan ruxsat so'ramasdanoq ok ishlarini tashlab ferma binosi tomon chopdilar haqiqatdan ham hovlida tepasi yopiq ikki ot tortadigan arava turardi aravaning yon tomonida nimadir deb yozilgan edi arava tepasida esa mo'g'ombirligi yuzlarida shundoqqina bilinib turgan boshiga qalpoq kiyib olgan aravakash o'tirardi Boksirning somon to'shalgan supasi bo'shab qolgan edi hayvonlar arava atrofini bir zumda o'rab oldilar ular ko'z yoshlarini oqizib xayr boksir. xayr yaxshi boring deb xayrlashardi. ahmoqlar ahmoqlar deya chinqirdi tepsinib turib Muriel kichkinagina tuyoqlari bilan yerni o'yganicha aravaning yoniga yozilgan so'zlarni ko'rmayapsizlarmi hayvonlar birdan aravadagi yozuvga qarashdi pashsha uchsa eshitiladigan jimlik cho'kdi Muriel arava yoniga yozilgan so'zlarni g'ijjalab o'qiy boshladi benyamin Murielni turtib yubordi uning yon boshida turib yozuvlarga tikildi qabriston sukunati qoplagan havoda murelning tovushi hamma hayvonlarga eshitila boshladi alfred simens ot qassobi va siranch qaynatuvchi hayvon terisini shiluvchi va suyak maydalovchi willingden buning ma'nosini tushunyapsizlarmi ular bokserni qassobga berib yuborishyapti dahshatli qichqiriqlar havoni larzaga keltirdi aravakash darhol bor kuchi bilan otlarga qamchi bosdi otlar jon jahlari bilan aravani tortib ketdi hayvonlar uning orqasidan baqirib chaqirib yugura boshladilar klover hayvonlar to'dasini yorib oldinga o'tib olgan edi otlar esa aravani yeldek uchirib borardi klover uzun va kuchli oyoqlari bilan tezroq chopishga harakat qilardi bokser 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 deb baqirardi klover aravaning orqasidagi kichkinagina derazadan bokserning tumshug'i burni ustidan to'g'ri tushgan oq oh, chiziqlar va yuzi ko'rindi tashqaridan kelayotgan tovushlarga quloqlarini tikkaytirdi bokser deb baqirardi tovushining boricha klover aravadan tushing tushing aravadan ular sizni o'ldirgani olib ketishyapti hamma hayvonlar jo'rlikda aravadan tushing tushing aravadan deb baqirishardi arava esa ulardan uzoqlashib borardi bokserning klover so'zlarini tushungan tushunmaganligini bilib bo'lmasdi lekin bir zum aravaning orqa derazasida bokserning yuzi yo'qolib tuyoqlarining qattiq urilganligi eshitildi uning oyoqlari bilan tepinib aravadan chiqishga va yerga sakrashga harakat qilayotganligini hayvonlar sezishdi avvallari bokser tuyoqlarining zarbi bilan bunday aravani gugurt qutisiday titib yuborardi hozir <hazirisi>, esa qarib kuch va quvvatdan qolganligi sababli hech narsa qila olmasdi bir necha daqiqalardan so'ng tuyoqlarning tovushi pasaydi so'ngra esa umuman eshitilmay qoldi hayvonlarning tarvuzi qo'ltig'idan tushib hafsalalari bir bo'ldi endi aravani tortib borayotgan otlarga murojaat qila boshlashdi hayvonlar ularni to'xtashga da'vat etishardi o'rtoqlar o'rtoqlar deya boshlashdi ular sizlar o'z birodarlaringizni o'limga olib bormang lekin itoatgo'y egalarining buyrug'ini bajarishga o'rganib qolgan manqurt otlar quloqlarini dikkaytirib qadamlarini tezlashtirdilar bokserning yuzi derazadan qaytib ko'rinmadi qaysidir hayvon aravaning oldiga o'tib temir panjarali darvozani berkitish kerakligini aytdi lekin kech edi ot arava panjarali darvozadan o'tib katta yo'lga chiqib olgan edi tobora ko'zdan yo'qolib borardi bokser hayvon fermasiga qaytib kelmadi va uning taqdiri hayvonlarga noma'lumligicha qolaverdi uch kun o'tgandan keyin skuiler willingdondagi shifoxonada tabiblar imkoni boricha bokserni davolagani lekin hech iloji bo'lmaganligi va hayotdan uning ko'z yumganligi haqidagi xabarni keltirdi o'zi esa oxirgi daqiqalarda yonida bo'lganligini aytdi hayotimdagi eng musibatli voqea shu bo'ldi dedi skuyler ko'z yoshlarini oqizib men bokserning oxirgi nafasiga qadar birga bo'ldim so'nggi so'zlarini o'z quloqlarim bilan eshitdim bokser shamol tegirmonining ishga tushishini ko'ra olmaganligidan afsuslandi o'rtoqlar bokser vasiyat qildi va uni sizlarga yetkazishni iltimos qildi oldinga o'rtoqlar qo'zg'olonning nomi bilan qasamyod qilib oldinga boramiz yashasin hayvon fermasi napoleon har doim haqiqatni himoya qiladi yashasin o'rtoq napoleon ha o'rtoqlar bokserning oxirgi so'zlari shu bo'ldi squiler so'zini tugatib yer ostidan hayvonlarga sekin ko'z yugurtirdi hayvonlardan sado chiqmasdi uning rangi o'zgarib yuzlaridan qon qochdi ko'zlarining soqqasi aylana boshladi hayvonlar unga shubha bilan tikilib kallalarini likillatishardi skuilerga ishonishmaganligi ko'rinib turardi squiler bokser olib ketayotgandagi voqealardan xabardor edi soyabon arava yoniga yozilgan ot qassobi degan so'zlarni o'zlari o'qishib bokserni o'limga olib ketishgan deb xulosaga kelishgan bo'lsa kerak deb xayolidan o'tkazdi skuyler o'rtoqlar shu qadar sodda bo'lganingizga ishongim kelmaydi deb darhol so'z boshladi axir men qanday qilib bokserni ot qassobining qo'liga tutqazaman hamma uchun birday kuyunadigan rahbarimiz napoleonni nahotki tanimay qolgan bo'lsangiz dumini qimirlatib g'azab bilan turishlarini bir ko'z oldingizga keltiring rahbarimiz sizning hayolingizga kelgan buzuqlikka hech qachon yo'l qo'ymaydi yo'q o'rtoqlar soyabon arava othisobidan sotib olinib foydalanish uchun hayvon tabibiga berilgan edi yonidagi yozuv esa o'chirilmasdan qolib ketgan bu esa sizning boshingizni aylantirib qandaydir shubhali hayollarga kelishingizga sabab bo'lgan hayvonlar skulerning so'zlaridan biroz yengil tortishdi ayniqsa bokserning dardini yengillatish uchun qilingan harakatlar shaxsan napoleonning unga e'tibori sotib olingan qimmatbaho malhamlar va nihoyat uning o'limi haqidagi mufassal ma'lumotlarni eshitganlarida gumonlari butkul tarqaldi bokserning ko'zlari yumilayotgan paytda napoleondan o'zining o'rtoqlaridan va o'tgan hayotidan rozi ekanligi haqidagi fikrlar hayvonlarni tinchlantirdi napoleon keyingi yakshanba kuni katta yig'in o'tkazdi bokserning xizmatlari haqida ma'ruza qildi hayvonlar bokserning jasadini olib kelishni so'rashdi napoleon buning iloji yo'qligini tushuntirdi va hayvon fermasidagi dafna daraxtidan qilingan gulchambarni bokserning qabri ustiga qo'yib kelishga rozi bo'ldi bir necha kundan keyin esa bokserni xotirlab ziyofat berdilar napoleon xotiri ziyofatida so'zlagan nutqini bokserning sevimli shiori bilan tugatdi va u men bugundan ko'ra ertaga yaxshiroq ishlayman o'rtoq napoleon hamisha haq degan shiorlarga hamma hayvonlarning amal qilishi lozimligini ta'kidladi bokserni xotirlash kunida willingdondan kelgan soyabon arava cho'chqalar turgan uy yonida to'xtadi aravakash taxtadan qilingan savatni ko'tarib ichkariga kirib ketdi kechqurun esa cho'chqalar yashaydigan uydagi shovqin suron uzoq davom etdi hayvonlarning asabini qaqshatadigan qo'shiqlar aytildi cho'chqalarning janjallashgani va soat o'n birlar atrofida oynaning singan tovushi eshitildi ertasi choshgohga qadar ferma uyining oldida hech bir cho'chqa ko'rinmadi kechga borib cho'chqalarning viskiga pul ajratganlari haqidagi xabar hayvon fermasi bo'ylab tarqaldi o'ninchi bob oradan ko'p yillar o'tib ketdi yil fasllari ham bir necha bor o'zgardi hayvonlarning ham yoshlari o'tib qariy boshladilar umrlari oqar suvday tez o'tib ketdi Clover, Benjamin, muso va ba'zi cho'chqalardan boshqa qo'zg'alondan keyingi kunlarni eslay olmaydigan yangi avlod vakillari voyaga yetdi muriel bluebell JC va pincher dunyodan o'tgan edilar mamlakatning bir chekkasidagi ichuvchilarni davolovchi shifoxonada Jonesning ham joni uzildi hayvonlar Snowball'ni unutgan edilar Boxer ham yodlaridan ko'tarildi

quruq cho'p bo'lib qolgan vazni yigirma to'rt tosh og'irligida edi xolos skulerning esa semizligidan ko'zlari yumilib ketgandi qari benyamingina oldingiday o'zgarmay yurardi lekin tumshug'ining tepasiga tushib turgan sochlari och kul rangga kirgan bokserning o'limi juda qattiq ta'sir qilib xafa qon kasaliga mubtalo bo'lgandi fermadagi hayvonlar son jihatidan ko'paygan bo'lishiga qaramasdan qo'zg'olondan keyingi dastlabki davrdagi ko'payishga tenglashtirib bo'lmasdi ko'p bolali hayvon onalarga beriladigan imtiyozlar haqida ham kamdan kam eslanardi qo'zg'olonning dastlabki kunlarida fermada bo'lmagan voqealardan bexabar bo'lgan ko'plab hayvonlar sotib olingandi fermada kloverdan boshqa yana uch ot bo'lib ular jon jahdlari bilan ishlashardi otlar alifbodagi b harfidan keyingi harflarni o'rgana olmagandilar shuning uchun ham hayvonizm asoslari haqida aytilgan fikrlarni so'zsiz qabul qilishaverardi kloverda saqlanib qolgan o'z uz o'zini va boshqalarni hurmat qilish birodarlik tuyg'ulari boshqa otlarda ko'rinmasdi fermada tashkiliy ishlar yaxshi yo'lga qo'yilgan edi illingtondan yangi yerlar sotib olinib ferma kengaytirilgan edi shamol tegirmonining qurilishi tugatilgan shuningdek hozir fermada hosilni navlarga ajratib beradigan mashina ham ishlardi pichanxona va turli tuman qo'shimcha binolar qurilgan edi advokat wimper o'ziga yangi arava sotib oldi shamol tegirmoni hanuzgacha elektr quvvati olish uchun moslashtirilmagan lekin makkajo'xori doni tortilib katta foyda olinayotgan edi hayvonlar ikkinchi shamol tegirmoni qurilishi bilan band edilar yangi qurilayotgan tegirmonning dinamolar yordamida ishlashini faxrlanib gapirishardi bir vaqtlar snoubollning hayvonlarga bergan va'dalari ya'ni elektr nurlari bilan yoritiladigan supalarga issiq va sovuq suvlar olib borish uch kunlik ish haftasiga o'tish kabilar endi esdan chiqqandi hayvonlarning hashamli yashashlari hayvonizm asoslariga yod ekanligini napoleon isbotlab bergan edi barkamollik derdi napoleon qattiq mehnat qilishda va kamtarona yashashdadir pulni me'yorida topish va uni sarflash sodda yashashga intilish ma'naviy yetuklikning belgisidir hayvon fermasi bir muncha boyigan edi cho'chqalar va itlar to'q yashardilar lekin boshqa hayvonlar hali ham qashshoq edilar balki cho'chqa va itlar haddan tashqari ko'payishib ketganligi uchun shunday bo'lgandir hayvonlar cho'chqalar itlar tinmay ishlashardi cho'chqalar va itlar o'zlari uchungina ishlashardi jismoniy mehnat bilan shug'ullanishni istashmasdi qora ishdan qochishardi skuler esa rahbarlik va tashkilotchilikning mashaqqatlari haqida gapirishdan tolmasdi cho'chqalar bajarayotgan ishlar boshqa hayvonlarning oyoqlaridan kelmasdi ma'lumotlari yetarli emas edi ko'pchilik hayvonlar o'qish va yozishni bilmasdilar cho'chqalar papka referat qaror e'lon majlis bayoni deb ataladigan hayvonlarning tushunishlari qiyin bo'lgan ishlar bilan shug'ullanishardi bular juda katta mehnatni talab qilardi aslida faqat pechkaga tutantiriq qilish uchungina yaraydigan qog'ozlarning fermani rivojlantirishdagi ahamiyati haqida skuyler jo'shib gapirardi cho'chqalarning mehnati qorin to'ydirmas ammo ularning ishtahalari karna edi boshqa hayvonlarning turmush tarzi ham deyarli o'zgarmagandi hanuzgacha qorinlari ovqatga to'ymasdi somon to'shalgan supalarda uxlashardi ilgarigidek hovuzlardan suv ichishardi dalalarda quldek mehnat qilishardi qishda sovuqdan yozda pashshalardan azob chekishardi ba'zi vaqtlarda yoshi o'tib qolgan hayvonlar o'tmishini eslashga harakat qilardilar jonsning quvilishidan oldingi va qo'zg'olondan keyingi dastlabki davrlardagi yashash sharoitlarini muhokama qilishardi lekin u vaqtlarda juda yosh bo'lganliklari uchun ko'p narsalarni xotiralarida saqlab qololmagan edilar ularni hozirgi hayotlari bilan solishtirmasdilar skuilerning raqamlariga ishonishga majbur bo'lardilar hisob kitoblarda esa fermadagi hamma sohalar bo'yicha o'sish haqida ma'lumot berilardi bu jumboqlar ustida astoydil bosh qotirishga hayvonlarning vaqti yetishmasdi faqat qarib qolgan benyamingina uzoq umr davomida ko'rgan bilganlarini esga tushira olardi hayvonlar hech qachon to'kin sochin yashagan emas va yashamaydi deb o'ylardi u nazarida ochlik va kasallik mashaqqat va mehnat alam va kulfat hayotning o'zgartirib bo'lmaydigan temir qonunlari edi shunday bo'lsada hayvonlar umid bilan yashardilar hayvon fermasining a'zosi bo'lishning o'zi ularda bitmas tuganmas faxr hissi uyg'otardi axir angliyada hattoki yer yuzida hayvonlar boshqarayotgan ferma yagona edida bunday mag'rurlik fermaga yangi sotib olingan hayvonlar ko'nglini ham qamrab olgan edi mushak otib salyut berilganda ferma ustida baland ko'tarilgan yashil bayroqning hilpirashlarini ko'rganlarida dillari yayrab ko'ngillari quvonchga to'lardi bunday paytlarda ayniqsa qahramonliklar haqida gapirishni yoqtirishardi fermada jonsning quvilishi qonunning yetti moddasini devorga yozilishi odam bosqinchilarning ayovsiz janglarda mag'lub etilishi haqida gapirishardi qari mayor va'da qilgan hayvon respublikasining barpo bo'lishi angliya yam yashil yaylovlarining kelajakda inson oyog'i bilan toptalmaydigan kunlarning kelishi haqida hikoyalar to'qishardi ba'zida angliya hayvonlari gimnini inhona aytishardi fermadagi har bir hayvon buning uchun jazolanishini yaxshi bilardi shuning uchun ham ochiq oydin kuylashga qo'rqishardi ular nihoyat hech qaysi orzulari amalga oshmaganligini ahvollari boshqa fermadagi hayvonlarnikidan farq qilmasligini och va qashshoqlik mustabid tuzumning natijasi ekanligini anglab yetdilar mehnat qilish o'zlarini qoniqtiradigan yagona manba bo'lganligini his etib turardilar lekin hech bir hayvon ikki oyoqlab yurib boshqa hayvonlardan ajralib qolmadi biri ikkinchisini xo'jayin deb atamadi hamma hayvonlar teng huquqli edi yozning dastlabki kunlaridan birida skuiler qo'ylarni ergashtirib fermaning qayinlar ekilgan qarovsiz maydoniga olib keldi qo'ylar squilerning nazorati ostida kun bo'yi barglarni yedilar shom tushgandan keyin dalada qolishiga ruxsat berdi qo'ylar bir hafta dalada qolib ketdilar hech bir hayvon ularni ko'rmadi squiler esa ular bilan har kuni birga edi qo'ylarga yangi ashula o'rgatyapman buning uchun boshqa hayvonlardan ular ajratilishi kerak derdi skuyler qo'ylar yaylovdan fermaga qaytib kelganlaridan keyin esa g'aroyib hodisa ro'y berdi bu vaqtda hayvonlar ishlardan qaytib kelib pohol solingan supalarda dam olishayotgan edi birdan otning g'ayri tabiiy kishnagani eshitildi hayvonlar sarosimaga tushib qoldilar bu Cloverning tovushi edi uning kishnashi yana qaytarildi hamma hayvonlar ferma hovlisiga chopib chiqdilar ularning ko'zlari kloverni dahshatga solgan voqeaga tushdi bir cho'chqa orqa oyoqlari bilan odamga o'xshab yurardi bu skuiler edi og'irligini ikki oyog'i bilan ko'tarib yurishga qiynalayotganligi uchun ayiqqa o'xshab talpanglab qadam tashlardi birozdan keyin ferma binosidan ikki oyoqlab chiqayotgan cho'chqalarning qatori ko'rindi bir ikki yosh cho'chqalardan tashqari hammalari arang yurishardi ularning ko'tarib olgan oldingi oyoqlariga hassa kerak edi lekin ular to'g'ri qadam tashlashga tirishganlaricha hovli atrofini aylanishardi nihoyat itlarning vovullashi qora babaq xo'rozning baland qichqirig'i ostida napoleon boshini tik ushlab ulug'vorlik bilan ferma binosidan ikki oyoqlab chiqdi uning atrofini itlar o'rab olgan edi oldingi tuyoqlarining birida qamchi bor edi ferma hovlisiga dahshatli jimlik cho'kdi qo'rqib ketgan hayvonlar bir birlarining pinjiga suqildilar titraganlaricha hovli bo'ylab mashq qilayotgan cho'chqalarni qo'rqa pisa kuzatardilar ularning nazarida hayvonot dunyosi o'zgarayotganga o'xshardi biroz vaqt o'tgandan keyin ularning qo'rquvlari chekindi e'tiroz bilmaslik ko'p yillar davomida ularning odatlariga aylanib qolganligiga qaramasdan hatto itlarning dahshat solib turishlariga ham qaramay shikoyatga endigina og'iz juftlaganlarida qo'ylar ma'rashib qoldi to'rt oyoq yaxshidir ikki oyoq esa undan ham yaxshi qo'ylarning marashlari ma tugaguncha ancha vaqt o'tgan edi cho'chqalar ferma hovlisida ko'rinmasdi ular binolar ichiga kirib ketib bo'lishgandi benyamin quloqlari ostiga urilgan issiq nafasni sezib orqasiga o'girildi yonida klover turardi klover ko'zlarining nuri ketib narsalarni g'ira shira ko'radigan bo'lib qolgandi lomlim demasdan benyaminning boshidagi sochidan tishladi va unga ozor bermay molxona tomon boshladi ular qora devordagi oppoq harflar bilan yozilgan yozuvlarga tikilishdi ko'zim xiralashgani tufayli dedi klover o'zim yozgan yozuvlarni ham o'qishga ko'zim yetmayapti benyamin o'qib ko'ringchi qonunning yettinchi moddasiga ham o'zgartirish kiritilganga o'xshaydi benyamin avvallari biror marta ham o'qib ko'rmagan yozuvlarni g'ijjalab o'qiy boshladi hamma hayvonlar teng lekin bir hayvon boshqa hayvonlardan ustun devorda qonunning bitta moddasidan tashqari yozuv yo'q edi keyingi kunlarda esa fermani nazorat qilib yurgan cho'chqalarning tuyoqlarida qamchi ushlab ikki oyoqlab yurishlari hayvonlarni ajablantirmadi cho'chqalarning radio sotib olishini ferma binosiga telefon tushirishlarini ro'znomalarga obuna bo'lishlarini odatdagi hol deb qabul qilishdi kechki ovqatdan keyin napoleonning og'ziga trubkani solib ferma bog'ining aylanishlari ham g'ayritabiiy hol emasdi mister jonsning kiyim shkafidagi qora charmdan tikilgan yengil kuzgi kiyimini plashini napoleonning ustida ko'rganlarida ham napoleon eng yaxshi ko'rgan ayol cho'chqaning esi missis jonsning bozor kunlari kiyadigan ipakli matodan tikilgan ko'ylagini kiyganida ham hayratlanishmadi bir hafta o'tgandan keyin choshgoh bilan shom oralig'ida hayvon fermasiga bir necha arava kirib keldi aravalarda qo'shni fermalardagi deputat dehqonlarning o'zaro tekshirish brigadasi kelgan edi ularni hayvon fermasi bo'ylab ekskursiya qildirishdi deputat dehqonlar shamol tegirmonining gurillab ishlashidan juda zavqlandilar hayvonlarning dalalarda ter to'kib astoydil mehnat qilayotganliklarini ko'rdilar hayvonlarning cho'chqalardanmi odamlardanmi ishqilib qaysi birlaridan hayiqib boshlarini ham ko'tarmay ishlayotganliklarini bila olmadilar kechga borib cho'chqalar yashayotgan ferma uyidan shovqin suron va kulgi ovozlari eshitildi ular ashula aytishardi birdan hayvon tovushlari va odam so'zlarini qorishtirib gapirishayotganliklarini hayvonlar eshitishdi ular hayvonlar va odamlarning bir binoda bir uyda to'planishib xursandchilik qilishayotganliklarini birinchi marotaba ko'rib turishlari edi ichkarida qanday voqea bo'layotganligiga aqllari yetmasdi ferma hovlisini o'lik chiqqan uydagi kabi jimlik qoplab olgan edi hayvonlar cho'chqalar yashayotgan uyning oldida to'xtadilar eshikni ochib kirishga botina olmadilar klover eshikni oyog'i bilan itardi va ularni ichkariga boshladi hayvonlar tovush chiqarmaslik uchun oyoqlarining uchida yurib mehmonxona derazasi yonida to'xtashdi novcharoqlari esa deraza oynasidan qiziqib qaray boshladilar mehmonxona ichidagi uzun stol atrofida olti odam dehqon va olti hurmatli cho'chqalar o'tirishardi napoleon stolning to'rida edi cho'chqalar stollarda qiynalmasdan o'tirardilar hayvonlar va odamlar aroq ichish oldidan aytiladigan so'zlarni ular buni to'st yoki qadah so'zlari deb atashardi eshitish uchun karta o'yinini to'xtatgan edilar katta krujhka davra bo'ylab aylanardi hayvonlar va odamlar oldidagi stakanlarni pivo bilan tez tez to'ldirib turishardi ular hayvonlarning derazadan qarab turganligiga e'tibor bermadilar oksford fermasining rahbari pilkington qadah so'zini aytish uchun o'rnidan turib stakanni qo'lida ushlab turardi hayvonlar va insonlarning bir birlarini tushunishlari murakkab bo'lgan davrlar orqada qoldi deb so'z boshladi pilkington bugun bir stol atrofida o'tirishimizni o'ylaymanki hamma mamnuniyat bilan tabriklaydi o'tirganlarning birortasi bir biriga dushmanlik qilish haqida o'ylagan emas faqat hayvonlargina qo'shnilari bo'lgan odamlarga biroz ishonchsizlik bildirishdi to'g'ri noto'g'ri fikrlar baxtsiz voqealar bo'ldi haqiqatdan ham cho'chqalar tomonidan boshqariladigan fermaning vujudga kelishi odatdagi voqealardan emas edi bu esa qo'shnilarda yomon taassurot paydo bo'lishiga oz bo'lsa-da ta'sir ko'rsatdi hozir ularning hammasi unutildi odamlarning hayvon fermasida bo'lib o'tgan voqealarni aniq bilmasdan turib turli mish mishlar tarqatishganidan ko'z yumib bo'lmaydi bunday safsatalarning tarqatilishi hayvonlarni ham insonlarni ham biroz chalg'itdi bugun esa hayvonlarning do'sti bo'lgan odamlar hayvon fermasidagi tartib intizomni yashash sharoitlarini o'z ko'zlari bilan ko'rdilar ishlab chiqarishga eng ilg'or usullar tatbiq etilmagan bo'lsada har bir fermaga ommalashtirilishi lozim bo'lgan namunali tartib va intizomga tan berdilar ayniqsa hayvon fermasidagi past tabaqa hayvonlarning ko'p mehnat qilib oz ish haqi olishlari biz uchun yangilik bo'ldi odam dehqonlar o'z fermalariga tatbiq etishlari mumkin bo'lgan yana ko'p ishlarning guvohi bo'ldilar o'rtoqlar bugundan boshlab hayvon fermasi qo'shni fermalar bilan do'stlik munosabatlarini o'rnatdi buni tabriklash kerak cho'chqalar va insonlarning qiziqishlari maqsadlari va manfaatlari orasida hech qachon kelishmovchilik bo'lgan emas ularning intilishlari va kurashlari fermani boshqarishdagi mashaqqat va qiyinchiliklari bir xil axir hamma fermalarda ham mehnat qilish muammolari bir xil yechiladi to'g'ri emasmi o'rtoqlar pilkington muhim bir fikrni aytmoqchi bo'lganday yer ostidan o'tirganlarga bir bir qarab chiqdi ichkilik va xursandchilik natijasida bu fikrni aytish uchun qulay vaziyat yetilganligini his qildi qavat qavat bo'lib osilib ketgan uyning dimiqqan havosidan binafsha tusga kirgan baqbaqasini ayyorlik bilan silab agar sizlarda pastroq hayvonlar bo'lsa dedi u bizda pastroq sinflar bor Mr. pilkington hayvon fermasida ish soatlarining uzaytirilganligi va kam haq berilayotganligi hamda moddiy rag'batlantirishlarning yo'qligi bilan cho'chqalarni tabrikladi hayvonlar va insonlar stakanlaridagi ichimliklarni ko'zlari bilan kuzatdi ularning to'laligiga ishonch hosil qilgach janoblar dedi pilkington hayvon fermasining gullab yashnashi uchun stakanlarimizni ko'taraylik stol atrofida o'tirganlar hayvon fermasini va uning tashabbuslarini sharaflab oyoqqa turdilar napoleon juda xursand edi o'rnidan turib stolning qarshi tomonida o'tirgan pilkingtonning oldiga bordida qo'lidagi stakanini uning stakani bilan cho'qishtirdi ikki oyoqlab turgan napoleon so'z aytmoqchi ekanligini bildirdi uning so'zlari har doimgidek qisqa va aniq edi bir birimizni tushuna boshlaganimizdan juda xursandman deb so'z boshladi u g'oyaviy dushmanlarimiz tomonidan tarqatilgan ig'volar haqiqatdan ham oramizga biroz sovuqchilik soldi ular buzg'unchilik maqsadida inqilobiy g'oyalarni ommaga buzib yetkazmoqni niyat qilgandilar qo'shni fermalardagi hayvonlar orasida qo'zg'olon haqidagi haqiqatdan yiroq bo'lgan noto'g'ri tushunchalarni uyg'otmoqchi edilar bizning asl maqsadimiz atrofimizdagi fermalar bilan qo'shnichilik munosabatlarini o'rnatish va tinchlikni saqlashdir men hayvon fermasining shon shuhratini saqlash uchun hamisha kurashib keldim bu ishga bor umrimni bag'ishladim mening nomimdagi mulkka egalik guvohnomasi hamma cho'chqalarga tegishlidir ya'ni mulk hamma cho'chqalarnikidir shubhaga o'rin yo'q bir birimizga bo'lgan ishonch hamisha barqaror bo'lsin keyingi paytlarda ferma hayotiga juda ko'p o'zgartirishlar kiritilgan edi hayvonlarning o'zaro o'rtoq deb murojaat qilishlari yo'qotildi har yakshanba kuni ertalab yog'ochga mixlangan cho'chqaning bosh suyagi oldidagi tantanalar ham o'tkazilmaydigan bo'ldi bosh suyagini esa qaytadan dafn etishdi balki hurmatli inson mehmonlar ferma binosi ustida hilpirab turgan yashil bayroqdagi shox va tuyoq suratlarining ham yo'qligini sezishgan bo'lsalar ajab emas mister pilkington o'zining qadah so'zida fermaning nomini manor firmasi degan nom bilan atadi mister pilkington napoleon mehmondorchiligida birinchi marotaba bo'layotganligi uchun ferma nomining o'zgarganligini bilmadi hayvon fermasi o'zining haqiqiy nomi manur ferma nomi bilan atala boshladi napoleon stakanlaringizni pivoga to'ldiring mening maqsadlarim amalga oshsin manur fermasining boyligiga boylik qo'shilsin o'tirgan hamma hayvonlar va insonlar yakdillik bilan napoleonning so'zlariga qo'shildilar va stakanlarini bo'shatdilar tashqaridan mehmonxona derazasidan qarab turgan hayvonlarning nazarida esa g'ayri tabiiy manzaralar ro'y berayotgan edi cho'chqalarning yuzlaridagi o'zgarishlar kloverning diqqatini tortdi xiralashib qolgan ko'zlari bilan cho'chqalarning yuzlariga bir bir qarab chiqdi cho'chqalarning tomoqlari tagidagi baqbaqalari osilib ketgan edi ularning ba'zilarida uch qator ba'zilarida to'rt qator edi klover hayvonlar hayotida qanday o'zgarish ro'y bergan ekana deb taajjublanardi uzun stol atrofida o'tirgan hayvonlar va insonlar uzilib qolgan karta o'yinini davom ettira boshladilar derazadan mo'ralab turgan hayvonlar tashqariga ferma hovlisiga chiqdilar yigirma metrlar chamasi masofaga yetib bormasdanoq taqqa to'xtadilar ferma uyidan janjallashib bir birini haqorat qilayotgan so'zlar eshitilayotgan edi hayvonlar orqalariga qaytishib yana mehmonxona derazasidan ichkariga qarashdi cho'chqalar va odamlar janjallashayotgan edilar stolni mushtlari bilan urib bir birlariga baqirishardi bir birlariga shubha bildirib bir birlarini inkor qilishardi napoleon va mister pilkington karta o'yinidagi tuz qarg'ani talashayotgan edi o'n ikkita ovoz baravariga g'azab bilan baqirardi hammalari bir xil edi cho'chqalarning yuzidagi ifoda bilan odamlarning yuzidagi ifodasini farqlab bo'lmasdi mehmonxona derazasidan qarab turgan hayvonlar cho'chqalarga cho'chqalardan odamlarga odamlardan cho'chqalarga yana cho'chqalardan odamlarga tikila boshladilar ularni bir biridan ajratib olish mumkin emas edi tamom ziyonet uzdan olindi ingliz tilidan sanobar karimova tarjimasi madina musayeva o'qidi